Usta bo'lish ham oson emas. Shu tomma tom yuraveramiz. Qo'yib ketganimizga 2 oy bo'ldi. Biron marta yuvishmabdi ham. Bu qushlar ham kelib hamma yog'iga bajarib ketibdi. Так, boshladik. Video qilamiz. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Biz 2 oy oldin Marg'ilon shahridagi bir do'stimizni xonadoniga 50 kilovatli quyosh panel stansiyasini o'rnatgan edik. Shular haqida ozgina обзор qilib beramiz. Так, panellarimiz firmasi Longi firmasiga tegishli firma. 50 kilovat quyosh panel stansiyasini o'rnatganmiz. Hozir u qanday ishlayapti, qanaqa daromad olyaptilar, hammasi haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Pastda invertorlarimiz joylashgan montajlarni ko'rsatamiz. Head Building programmasi orqali kunda necha kilovat chiqar ekanini sizlarga taqdim etamiz. Pastga qarab ketaverdik, operator. Yo, bismillah, oson bo'lmayapti teparada yurish. Hozir mana biz montaj jarayonlarini ko'rsatgan pastga tushdik. Invertorimiz deya qo'yilgan 30 kilovatlik, avtomatlarimiz o'zini постоянный tok avtomatlari, simlari yonmas kabel, заземление hamma yo'q qilingan. Biz bu xonadonga ikkita invertor qo'yganmiz. Bitta 30 talik, bitta 20 talik. Hozir 20 talikni ham sizlarga ko'rsatamiz, обзор qilamiz и Head Buildingdan ma'lumotlar beramiz. Bu ikkinchi invertorimiz deya 20 kilovatlik, 30 kilovatlik narigisini ko'rsatdik. Hozir bu ishlab turibdi, ish jarayonida заземления lar qilingan. Hozir xonadon egalaridan Head Building programmasidan ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. Mana hozir Nomonjon ukamiz Head Building programmasini ochib qo'yibdilar. Bu yerda mana 14-kuni 300 kilovatga yaqin chiqargan, 15-kuni 300 kilovatga yaqin chiqargan. Bu degani xonadon egalari bir kunda 300 ming so'm sof foyda olyaptilar. Uylarini расход laridan tashqari. Panellarimiz Longi, unutmanglar, eng yaxshi panellarimiz Longi. Ideal Elektrik jamoasiga aloqaga chiqinglar. Sifatli, arzon narxlarda o'rnatib beramiz. Rahmat, obuna bo'lish esdan chiqmasin.